Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Endi Amerika tarixi bilan bog'liq bir nozik masalaga nazar tashlasak. AQShning birinchi prezidenti Jorj Vashington tug'ilib o'sgan dunyoda qullik va quldorlik odatiy hol edi. 11 yoshga qadam qo'ygan pallada Vashingtonga 10 qul meros bo'lib o'tadi. 1799-yilda vafot etgan damda 300 kishi uning mulki bo'lgan. Arxeologlar marhum prezidentning uyini, qullar yashagan bo'limni obdon o'rganib chiqqan. Inshoot restavratsiya qilingan. Amerika ovozi mana shu imorat Mount Vernonda bo'ldi. Tafsilotlar bilan Nasiba Tohir. Mana bu dang'illama hovlida Amerikaning birinchi prezidenti Jorj Vashington yashab o'tgan. Qayta ta'mirdan chiqqan binoda bugun mehmonlar ko'p. 10 oy davom etgan restavratsiyadan keyin qullar yashagan xonalar bugun omma e'tiboriga havola etilmoqda. Jorj Vashington prezident bo'lgach, ko'p o'tmay hovlini kattaroq qilib qo'shimcha xonalar qurdiradi. 4 ta keng-keng xonalarning biri erkaklar uchun, biri esa ayollar uchun mo'ljallangan. Har birida kamin, pechka bor. Kiyimlar, buyumlar, idishlar, jihoz va savatlar xuddi o'sha paytdagidek. Hovlidan topilgan noyob arxeologik buyumlarni ko'rasiz. Hech kim ko'rmagan nodir jihozlar. Qullar kunda ishlatib yurgan narsalar haqida gapirayapman. Qoshiq, idishlar, hatto oziq-ovqat qoldiqlari ham bor. Darvoqa jonivorlar, hayvonlarning suyaklarini topdik. Yovvoyi hayvonlarni tutib yeyishgan. Qullar xo'jayin bergan ovqatdan qoniqmagan. To'ymagan bo'lsa, shunga majbur bo'lgandir-da. Bularni tomosha qilayotib, prezident hovlisida tunu kun mehnat qilgan hunarmand, oshpaz, xizmatkor, dehqonlarning hayoti ko'z oldingizga keladi. Bu dang'illama binodagi sharoit haqida hujjatlar qolgan, qullarning xotiralari. G'arib bir kulbalarda xor bo'lib yashaganki bu insonlar tasavvur ham qila olmaysiz. Tarixning bu ayanchli davrini yashirish, yaxshi qilib ko'rsatish niyatimiz yo'q. Qulchilik, haq-huquqi yo'q, qora terga botib mehnat qilgan bu insonlar. And they were doing hard work. Ba'zi buyumlarga qarab, qullari o'z madaniyati, Afrika an'analarini qanchalik qadrlaganini sezasiz. Mana bu sopol idish, latta qo'g'irchoq, to'qilgan qalpoq. Vashington qo'lida ishlagan ayrim qullarning avlodlari marosimda ishtirok etdi. Ota-bobolari xotiralari bilan o'rtoqlashdi. Rohlamin Kvandar mana shulardan biri. Vashingtonda sudya bo'lib ishlaydi. U Jorj Vashingtonga qarashli Mount Vernon hovlisida mehnat qilgan qullardan birining evarasi. Yillar, asrlar o'tib bu qullarning ismlari, qilgan ishlari yoddan ko'tarildi. Lekin bu insonlarga egalik qilgan shaxs Jorj Vashingtonga hamdu sanolar aytildi. Bu odamlarning xotirasini tiklamoqchimiz, adolat qaror topishi uchun. Ular Xudoning bergan kuni erta sahardan kechgacha qaddi dol bo'lib ishlagan. Prezidentning yutuqlari ko'p jihatdan mana shu insonlar bilan bog'liq. Bolalar o'z tarixini bilishi kerak. O'tmishda nimalar ro'y bergan, rahbarlar qanday bo'lgan, qanday yashagan, o'rtadagi farqni ko'rib, hozirgi hayot bilan solishtiradi. Restavratsiyadan ko'zlangan maqsad bir ma'noda fuqaroni ma'rifatli qilish, o'tmishning qora kunlarini yoddan chiqarmaslik. Ota-bobosi qul o'tgan Gloria Alice Holmes uchun bu noyob bebaho odamlar. Faizal Masri, Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi uchun.